Sparti yaki? 2015 7200 ga bermayapti. Pulni bosin. Nech pul bo'ldi aka? 14000. 14000 yili? 20 toza. Mexanika. Avtomat. 20 toza 14000 ga sotildi. Zo'r. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana qanday mega gener, undan tashqari muskul maslar 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senniy Ploshchadi, Sadoviy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Hech bundan qaytdi? 7700 dan. Yili? 19. 2019 7700 dan qaytibdi akalar. Spark sotildimi aka? Qaytdimi? Nech puldan? 7300 ga bermayapti akalar mana. Hurmatli obunachilar, hozir Qo'qon mashina bozoridan sotilgan qaytgan avtomobillar so'raymiz. Aka sotildimi? Nech puldan qaytdi? 24. Tracker. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta Qo'qon mashina bozoridamiz. Sotilgan va qaytgan avtomobillarni sizlarga bir boshdan tanishtirib o'tdik. Albatta videoda ko'rsalaring, narx-navo bilan bemalol tanishsalaring bo'ladi. Qaysi mashinaning narxi qancha? Ki bozorlarga ham bemalol solishtirib o'tsangiz bo'ladi. Qanaqa mashina so'rasangiz, hammasidan obzor qilganmiz. Hammaga omad tilaymiz. Like bossa kanalga birinchi o'rinda obuna olib tursalaring bo'ldi. Sog' bo'linglar. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda 25 yoshdan oshgan erkaklarning 50%, 40 yoshdan o'tgan erkaklarning 80% prostata bezi muammolaridan aziyat chekishadi. Surunkali prostatit, prostata bezi adenomasi va erkaklarda yetishmovchilik bo'lgan nozik masalalardagi kasalliklar mana shular jumlasidandir. Bunday holatlarda esa Prostamix Herbal pastasi sizga yordam beradi. Boshlang'ich belgilari sezilmaydigan bu muammolarni vaqtida bartaraf etmaslik og'ir asoratlarga olib kelishligiga hech kimga sir emas. Hurmatli obunachilar, hozir Qo'qon mashina bozoridan sotilgan qaytgan avtomobillar so'raymiz. Aka sotildimi? Nech puldan qaytdi? 24. Tracker 24 mingdan qaytibdi akalar. Sotildimi aka Spark? Nech puldan qaytdi aka? 6.5. 6.5 yili? 13. 13? 2013 6.5 dan qaytibdi. Sotildimi aka Nexia 1? Sotildi. Qancha bo'ldi? 7000 ga sotildi. Yili? 7000 ga sotildi. 2007 rostmi yolg'on bilmadim. Aka sotildimi Spark? Qaytdi. Kobalt sotildi aka Kobalt. Qaytdimi? Sotdingizmi aka Nexia 2 ni? Sotilmadi. Aka sotildimi? Bu mashina qaytyapti bugun. Aka sotildimi? Hamma sotilmadimi abi? Hech kim sotildingizmi aka? Yo'q. Pul bo'lmasinmi? Sotganimiz yo'q. Ha, sotganingiz yo'qmi? Sotgani yo'q aka. Gentra akalar. Sotildimi aka? Nech puldan qaytdi aka? 10500dan. 10500? Yili necha? 15. 10500 dan qaytibdi akalar. Shu va shu men zimedim ekan. Equinox. Chiqib ketib o'tib ketyapti-yu. Aka Gentra sotildimi? Yo'q. Nech puldan qaytdi aka? 13 dan. 13 yili? 2017 avtomat toza. Toza. Telefon nomer? 90566 0777. 13100 bo'lsa beray aka mana. 17 ekan avtomat. Equinox sotildimi aka? Qaytibdi Equinox ham. Damas sotdikmi? Qaytdimi? Sotilmadi. Spark sotildimi aka? Qaytdimi? Nech puldan? 7300 ga bermayapti akalar mana. Nexia ni sotdikmi aka? Captiva sotildimi aka? Nech pul bo'ldi? 20.5. Nechi bu? To'g'rimi? 15 uchlik motor to'r qilingan ekan. Akam o'qing. Qaysi ekan? Lada Granda sotildimi aka? Yo'q, sotildi. Qanchadan qaytdi? 4000 dan. 4000 dan qaytibdi akalar mana. Gentra sotildimi aka Gentra? Qaytdimi? Avtomat. Spark sotildimi aka?
Qaytdi. Sotildimi aka? Yo'q. Nech pundan qaytdi? 63 ga bermadik. Yili? 12 63 ga bermadi. Sotdingizmi aka Nexia'ni? Nech pundan qaytdi? 48 da. Yili? 2002 48 dan qaytibdi. Sotdingizmi aka demas? Nech pundan qaytdi? 7700 dan. Yili? 19. 2019 7700 dan qaytibdi akalar. Mana. Spark sotdingmi aka? Qaytdi. Gentra. Aka sotildimi Gentra? Sotildimi? Qaytibdi. Matiz sotdingizmi aka? Nech pundan qaytdi? 3800. Yili? 13. 3800 dan qaytibdi. Sotdingizmi aka? Nech pundan qaytdi? 7000 dan qaytibdi. Sizniki qanchadan qaytdi aka? Vo! Nech puldan qaytdi aka? Avans. 5000 dan. Avans akalar 5000 dan qaytdi. Aka sotdingizmi? Nech pul bo'ldi? Yili 9-4000 dollar bo'lib Matiz. Matiz sotdingmi hoji bo'l? Nech puldan qaytdi? 34 Aka Gentra'ni sotdingizmi? Ha, qaytdimi? Nech puldan qaytdi? Ha, xabarim yo'q. Ha, siz minuvchi, ha? Aka sotildimi? Ko'p. Nech puldan qaytdi? 11000. 11000 dan qaytdi yili? 19. 19? 19 11000 dan qaytdi. Sotildimi aka Tracker? Nech puldan qaytdi? 17. Sotildimi? Qulli bo'lsin. Nech pul bo'ldi? 9150 ga sotdik. Ha, gap yo'q, qora rang. 13. Ha, 16. 16 Lacetti. Zo'r sotibsiz. Toza. Toza avtomat. Avtomat. Sotildimi? Yo'q. Gentra sotdingizmi aka? Nech puldan qaytdi? Yuravering. 13700. Yili? 19. 13700 dan qaytdi, 19 akalar. Malibon sotdingmi keyin aka? Nech puldan qaytdi? 14.5 ga bermadi. Yili? 13, 14.5 ga bermabdi akalar Malibu mana. 2. Sotildimi aka? Sotdingizmi aka? Nech puldan qaytdi? 5.5. 5.5 yili? 11, 5.5 ga bermabdi. Captiva sotildimi aka? Nech puldan qaytdi? 13.5 yili? 12, 13.5 dan qaytibdi 2. Uch aka, sotildimi aka? Qulli bo'lsin. Sotildimi aka demas? Nech puldan? 77 dan. Yili? 19. 19. 77 dan qaytibdi akalar demas. 2019 ekan. Matiz sotib yubordingmi keyin aka? Sotamiz. Qancha? 2010-yil 4800 beramiz aka. 4800 berasiz. Telefon nomer? 99997-9850. Bo'ldi aka, chiqishadi xudo xolasa. Metani bor-a? Aka sotildimi? Uyni yurganda mana moshinalar akalar Qo'qon moshina bozoridan qaytayotgan, kelyotgan moshinalar albatta like bosib qo'yamiz. Aka sotildimi? Yo'q. Nech puldan qaytdi? 6.5. 6.5 yili? 17 avtomat. 6.5 dan qaytibdi akalar. Sotildimi aka? Spark. Puli bo'lsinmi? Sotadi aka, sotadi. Ha, sotadimi? Ha, bo'ldi. Gentra sotdingmi aka? Qulli bo'lsin. Nech pul bo'ldi aka? 14000. Yili? 20 toza. Mexanika. Avtomat. 20 toza 14000 ga sotildi. Zo'r. 14000 ga sotilibdi. 20 ekan. Avtomat. Sotildimi aka? Yo'q. Qaytibdi. Nexia 1 sotildimi aka? Nech puldan qaytdi? 41 dan. Zo'r aka. 4100 dan qaytibdi. Nima sotildimi aka? Qancha bo'ldi? 63. Sotdingizmi aka ko'pildi? Qaytibdi. Captiva sotildimi aka? To'g'rimi bu? O'zimi? Nech pul so'rayapsiz? 25 mingdan tushib beramiz. Bo'ldi, bo'ldi. 25 mingdan tushib beramiz deyapti akalar mana. Captiva to'r. Ana to'r. Bu ham to'r. Bu ham to'rmi? Ha, gap yo'q. Sotdingizmi aka? Ha? Bor aka. Ha, shuncha aytaman. Sotildimi aka? Yo'q, aka.
Aka sotildi mi? Nech puldan qaytdi? 4.5 yili? 2014. 4.5dan qaytdi. Sotdingizmi Spark? Qaytdi-da bu ham. Trekkerni sotdingizmi aka? Qulub bo'lsinmi? Nech pul bo'ldi? Ha? 17.000 yili? Yo'q. 20 aka. 17.000 ga sotildi. Sotildimi aka? Nech puldan qaytdi? 4200 dan qaytdi. Damas sotdingizmi aka? Nech puldan qaytdi? Aka tegadi. Jitcha qol. Atana. Xo'p, xo'p. Sotdingizmi? Ebeka sotilgan yo'q ekan. Aka sotildimi? Nech puldan qaytdi? Narximadimi? Aka Malibu sotildimi? Nech puldan qaytdi? O, BYD mana akalar. Champion. Aka sotildimi? Sotildimi aka? Nech puldan qaytdi? Yuravering. 36.5. Qaytdimi? Yo'q, deyapsim narx. 36.5 aka, kamim bor-a. Telefon nomer 91 203 044. Narx pulu? Bo'ldi aka. BYD champion akalar, aloqaga chiqarasizlar. Aka sotdingizmi? Nech puldan qaytdi? 17 dan qaytibdi, 12 sakalar. Avtomat. Sotildimi? Sotdingizmi aka? Qo'ydingiz hozir aka? Sotildimi? Qancha bo'ldi? Ha? 6000. Yili? Sotdingizmi 6000 ga? 2010, 6 ga sotibdi akalar. Sotdingizmi aka ko'p bo'ldi? Hozirda rasmini olib chiqib aynan qo'ymaysizlarmi? Yozib qo'yadilaringmi? Bu hozir sotilgan vaqt aytganlarda. Aka sotildimi? Sotildimi? Sotdingizmi Nexus 3 aka? Nech puldan qaytdi? Yuravering. Ha? Yili? 19. 10300 dan qaytibdi. Mati sotildimi aka? Sotilibdi. Nexus 2 sotdingizmi aka? Qaytibdi. Gentra akalar. Sotdingizmi aka? Nech puldan qaytdi? Yuravering. 16200 deyapsiz. Kami bor. Yili 21 toza. Telefon nomeringiz 94. Hop. 754. Bo'ldi. Sotdingizmi aka Damas'ni? Nech puldan qaytdi? Yuravering. 800dan qaytdi. Qanchadan? 8300. 8300. Yili 20. 8300 dollarga bermadi akalar. Sotdingizmi? Gentra sotdingizmi aka? Ha, gap yo'q. Mana bozor akalar. Bozor so'ragan akalarimiz. Bu ham oyam aka. Ha, mana akalarimiz mana bemalol suvlar sotayotibdi mana. Mana. Ye, endi bitta sut yegan bo'lib qoldi. Aka sotdingizmi? Qaytdi. Jitavur. Dashing deganlar akalar mana. Sotdingizmi aka? Yo'q. Qaytdi, afsona deb aka. Aka sotdingizmi Takumani? Qaytibdi. Sotdimi aka? Sotildimi? Qancha bo'ldi? Yili 14. 6400 bo'pti akalar. Sotdingizmi? Yo'q. Qaytibdi. Damas sotildimi aka? Qulub bo'lsin. Qancha bo'ldi? 8.5. 21 yo 20 da. Aka sotdingizmi Damas? Sotdim. Ha. Sotildimi Matiz aka? Qaytdi. Sotdingizmi Spark'ni? Qulub bo'lsin. Nech pul? 7.5. 7.5 ga sotilibdi. Dama sotildimi aka? Aka sotildimi mashina? Sotildimi aka? Aka sotildimi? Nech puldan qaytdi? Yuravering. Sorab-sorab 70.000 yurganmi? 7.000 yurganmi? 7.000 yurgan, 23. Nech pul deyapsiz? 17.5. 17.5. 7000 yurgan ekan mana qorasidan Gentra. Lasetti so'ragan akalarimizga.
Aka sotildi mi lan setti? Nechi puldan qaytdi? 5800 dan nechi pulga beramiz? 6,5. 6,5? 6,5 ga berar ekan lash. Arqasi ochiq ekan. Sotildi mi aka jentra? Qaytdi mi? Qaytibdi. Sotildi mi aka Nexik? Nechi puldan qaytdi aka? 4,5. 4,5 yili? 98 toza. 4,5. Nexia bir ekan bu. Sotildi mi aka bu? Qaytdi. Afsona TV aka. Yo'q, yo'q. Sotildi mi aka? Nechi pul bo'ldi? 15,5 yili? 23. 23? 15,5 arzon emasmi? Mexanika. Ha, mexanika. Aka, yo'q, arzon emas. Qimmat. Sotdingizmi? Qaytibdi. Aka, sotildi mi keyin? Endi xudo xolasa. Bo'ldi. Nechi pul deydi? 14,5. Trekker sotildi mi aka? Spark sotdingizmi aka? Sotilmayapti akalar. Video ko'rib turgan insonlar bo'lsa bitta like bosib qo'yinglar. Aka sotildimi? Sotmadingizmi? Petnashkan. Nechi pulga berasiz? Yuring. 5 kam bor. 5000 kami bor. Telefon nomer? Telefon nomer 99000. Hop. 022-81-58. Bo'ldi. 81-58. Metani bor, ha? Metani bor aka. Aloqaga chiqurasizlar akalar. Kobalt sotdingizmi aka? Sotilmayapti shekilli. Jentra sotildi mi aka? Avtomat sotildi mi aka? Qaytdi. Labo. Aka sotildi mi? Nechi puldan qaytdi? 9000. 9700 dan qaytdi mi? Sizikchi. Qaytdi. O, sotildi mi aka trekker? Pulli bo'lsa nechi pul bo'ldi? Yuravering. 19400. Narx pulgami? Yili nechi buni? 19400. Yaxshi. Men ham ozon bo'lgan bundan. Kap. Sotdingizmi aka jentrani? Nechi puldan qaytdi aka? 14,5. 14,5 dan qaytdi avtomat aka. Sotildimi aka emas? Nechi puldan? 7800. 7800 dan qaytdi. Aka sotdingizmi? Sotildimi aka? Qaytdi. O'taman aka hozir. Aka Spark sotdingizmi? Qaytdi. Sotildimi aka? Sotilib. Sotildimi aka? Ha? Nechi puldan qaytdi? Sotilgan, yo'q. Nechi puldan qaytdi? 8,5 berma, 86 bo'lsa berib yuboraman. 8,5 bergan yo'q. 86 bo'lsa berib yuborasiz. Telefon nomer? 699-li. Aha. 627-0007. Shunga qo'ng'iroq qilishaveradi. Metani bor, ha? Metani yo'q aka. Sotildimi? Qulli bo'lsa nechi pul bo'ldi? 6100. Yili? 2600 toza. 6150 bo'pti, ya? 14400 sotildi. 23mi? Ha, gap yo'q aka. Jentran sotdingizmi aka? Qaytdi. Boya aka sotdingizmi? Sotamiz. Nima bu bozorda ko'rinmay qoldingiz? Yuring. Ha, baqa o'tyapsizmi endi? Ha, gap yo'q. Yoshiga o'tyapsiz-a? Nechi pul narxi? 21, 3,5000 bo'lsa beramiz. Oldinda krediti bor. Telefon nomer yuboring. 94050551. Bo'ldi aka. Mana akalar. Variant-a bu. Variantga beradi ekan. Sotildimi aka? Nechi puldan qaytdi? 48 dan qaytibdi. Aka sotildimi? Nechi puldan qaytdi aka? Yo'q. Ha, sotilganmi? Aka sotdimi ko'pul? Nech Matiz kelyapti akalar. Nexus sotildimi? Nechi puldan qaytdi? 11,5 bermadi. Gap yo'q aka, 11,5 ga bermabdi mana. Nexus 3. Spark aka? 2015 7200 ga bermabdi. Aka sotildimi? Qaytibdi. Jentra sotildimi aka, jentra? Aka Malibu sotildimi? Nechi puldan qaytdi? 13,5 ga berib yuborasiz. Yili yuravering. Yili 13. 13. Telefon nomer? 91-0568-62-62.
Bu oldu aka. Un necha yarim bo'lsa berib yuboraman deyapti. Yili un necha ekan? 13. Vo! Monza sotildimi? Nech puldan qaytdi? 22 ming. 22 mingga sotmadim. Ha, sotmadingiz 22 ga. Ajab yo'q, 22 ga bermadi akalar. Monza. Hop, Lada Vesta aka sotildimi? Qaytibdi. Bittalaring sig'aslar u. Sotdingizmi aka? Qaytdimi? Aka sotildimi? Nexia sotildimi aka? Aka Matiz sotildimi? İyi, Kobul sattın değil mi? Matiz duvarından. Kelleyim, gerek yok oluyor. Aka sattın değil mi? Evet. Neç buldan gitti? 20, 13 kıldı. 13 kıldı vermediniz mi? 66 mi yürüyen eken? 20 yılı. Centra mekanik. Oh, geçecek oldu ya. Bak o ege. Sattınız mı? Neç buldan gitti? 52'den. Sotdingizmi aka? Oldingizmi? Sotdingizmi aka? Qaytdik. Nech puldan? Nima qilishlar, o'zim chiqqanini o'zi bo'ldi. Gap yo'q. Mashinani o'zi turdi deng. Kobul sotdingmi aka? Nech pul bo'ldi? Yuring. 15 ga sotdim. 15? 23mi? Ha, gap yo'q. Bez magnitofon 23 aka, 15 ga sotishibdi mana. Bunisi qancha sotilibdi? Aka, sotdingizmi buni ham? Sotdim. Nech puldan qaytdi? 14400 23 mi? Nima bo'ldi? Sotdingizmi? Endi ha. Bo'ldi. A shuncha mashinalar akalar. Mana. Mashina ko'payib ketdi endi. Ha, sotdingizmi aka? Nexia 2 ni? Xullo bo'lsa nech pul bo'ldi? 6.5 Nexia 2. Aşı Monza kese toxtatamiz syomkani. Aşı trekkerni so'raylik qancha ekan. Aka sotildimi bu? Nech puldan qayt? Yo, sotdingizmi? 23.5. 23.5 kami bor. Sotildi 23.5. Ye, qullo bo'lsin. 23.5 ga sotilibdi. Red Lion. Aka sotildimi? Monza sotildimi? E, Monza bas ekan bu. 12 ekan. Sotdingizmi? 81 ga bo'lmadi. 81 ga sotmadingizmi? Ha. Bo'ldi. 21 ni sotib yubordik. 21 sotdilaringmi? Ha, gap yo'q.